Birinchi salp yurishi. Olomonning salp yurishi. Ya'ni 1096-yilning aprel oktyabrlarida yuz bergan birinchi salp yurishi. Birinchi salp yurishining birinchi bosqichi bo'lmish bu yurish 1096-yilning aprelidan oktyabr oyigacha davom etgan. Yurish Papa Urban II'nin 1096 yıl 15. avgustudaki kararıdan bir neçe ay evvel başlangan edi. Salp yürüyüşü ötkazıladığın yılları Avrupa'nı ölet, kahat ve açarçılık larzaga salgan edi. Bunun neticesinde köplü kişiler kaşşaklaşgan bulup, salp yürüyüşü de katnaşını, iqtisodiy halatlarını yaxşılaşının birden bir yolu de bildiler. Demek salp yürüyüşü Avrupa'daki açarçılık ve kahatçılık ve kasalliklerinin, yuqumli kasalliklerinin köpeyip ketkerliği neticesinde kelip çıkan. Bundan taşkara 1095 yılda ay tutuluşu, meteor yomg'iri ve başkalarının, yani başka omillarning yürüyüşünün muvaffakiyatli bo'lishiga bashorat ham qilgan. Salp yürüyüşleri Garbi Avrupa'da katta kızıkış uyg'otib, turli xil manbalar bo'yicha 300 mingacha kişi qatnashiga olib keladi. Demak, Yevropani bu yurish o'ziga jozibador qilib tortgan. Yurishda hattoki ayollar va bolalar ham qatnashadilar. Valter boshchiligidagi olomonda bor yo'g'i 8 ta ot bo'lgan ekan. Tasavvur qiling, birinchi olomon yurishida 8 tagina ot bo'lgan. Qolganlar eshaklarda va poyu piyoda yurishga qatnashganlar. Ba'zi tarixchilar bu yurish oshiqcha tomoqlarni yo'qotish uchun Rim Katolik cherkovi tomonidan uyushtirilgan tadbir deb ta'kidlashadi. Demak, cherkov buni ataylab uyushtirgan bo'lishi ham mumkin. Chunki ritsarlarning orqasidan agar buncha olomon ergashsa, ular ortiqcha tomoq bo'lishi mumkin edi. Konstantinopolgacha yo'lga chiqqanlarning ham yarmi ham yetib kelmagan ekan. Birinchi bo'lib salibchilarning hujumiga uchragan kishilar himoyalari uchun shahar yepiskoplariga pul to'lashlariga qaramay, Yevropalik Yahudiler bo'lishgan ekan. Qarang, Yahudiler birinchi salp yurishini boshlab bergan. Yurish aynan shu shaharlardan boshlanadi. Ya'ni Germaniyaning Mainz shahri Yahudilari salibchilarning bolalarini ham ayamay qirishayotganini ko'rib, ommaviy ravishda o'z jonlariga suiqasd ham qilishadi. Reyn, Pyotr Amyenskiy izdoshlari Ruan va Kyoln shaharlarida Yahudilarni qatag'on qilishadi. Shuningdek, Reyn bo'yidagi Trier, Mainz, Speyer va Worms shaharlarida Yahudilarni ham talon-taroj qilishadi. Salomon bar Simeon sonnomasi bo'yicha bir kishi akasini, boshqasi ota-onasini, ota-onalari esa bolalarini o'ldiradi. Demak, nasroniylarning butun g'azabi dastlab Yahudiylarga qaratiladi va Yahudiylar ko'pincha o'zlarini jonlariga ham qasd qiladilar. Mahalliy ruhoniylar va mahalliy hukumat vakillarining Yahudiylar qirg'inini to'xtatishga urinishiga qaramay, salbchilar tomonidan minglab Yahudiylar o'ldiriladi. O'z qilmishlarini oqlash maqsadida salbchilar Urban II'nin Clermont soborida qilich bilan nafaqat musulmonlarni, balki xristianlardan boshqa dindagi barcha kishilarni qilich bilan bo'ysundirish haqidagi so'zlagan nutqini dalil qilib olishadi. Cherkovning tinch aholini qirg'in qilmaslik va boshqa dindagilarni yo'q qilmasdan ularni xristianga aylantirish lozimligi rasman ta'kidlanishiga qaramasdan Yahudiylarga qarshi tajovuzlar barcha salib yurishlarida ham kuzatilgan. Yevropa Yahudiylari salibchilarga qarshi turish uchun o'zini mudofaa qilish bo'linmalarini tashkil qilishadi yoki o'z kvartallarini himoya qilish uchun yollanma qo'shindan ham foydalanadilar. Va hattoki Kichik Osiyo va Shimoliy Afrikadagi musulmonlarni xabardor qilib turadilar. Bundan tashqari mablag'lar to'plab salibchilarga qarshi faol kurashayotgan musulmon amirliklarining iqtisodiy quvvatini oshirish uchun yuborishadi. Demak, Yahudiylar o'sha dastlab Xristianlarni Osiyoga o'tkazib yuborishga harakat qiladilar. Keyin qatag'onlar boshlangandan keyin o'zlar musulmonlarni o'zlariga ittifoqchi qilib sanab, ularni hatto moliyaviy qo'llashga ham harakat qiladilar. Salp ostida to'plangan olomon 1096 yilning bahorida asosiy harakatni boshlaydilar. Ular o'zlari bilan ta'minot zaxirasi olishmagan edi. Shuning uchun ular avval tabiiy ehtiyojlarini qondirish uchun yo'llarda uchragan manzilgohlarni talab ketaveradilar. Ular Vengriya chegaralariga yaqinlashganlarida u yerda ehtiyot chorasini ko'rib qo'yishgandi.
Orta asırlardagi Yevropadan Falastin ziyoratiga yo'lga chiqqan ziyoratchilarga bepul ovqat tarqatishardi. Lekin hech vaqosiz salibchilar bunday imtiyozga ega bo'lmagani uchun talonchilik bilan kun ko'rishdan boshqa choralari qolmagandi. Qirol Kaloman qo'shini bilan chegarada salibchilarni kutib oladi, ya'ni Vengriya qiroli. Agar salibchilar tartibsizlik chiqarmasdan tinchgina Vengriyani kesib o'tishga rozi bo'lishsa, ularni o'tkazib qo'yish va oziq-ovqat bilan ta'minlash majburiyatini ham oladi. Birinchi bo'lib yetib kelgan Gottschalk boshchiligidagi olomon Graf Emikon Leningen boshliq guruhning Chexiyada knyaz Bratislav tomonidan yo'q qilingani haqidagi xabarni oldi. Buning uchun o'ch olish maqsad qilgan Gottschalk guruhi Vengriyada talon-torojni boshlab yuboradi. Dunay bo'ylab harakat qilayotgan salibchilarga Nish yaqinida, ya'ni Nish shahri yaqinida Bolgarlar, Vengerlar va Vizantiyaliklarning birlashgan qo'shinlari qaqshatqich zarba beradilar. Olomonning taxminan to'rtdan biri o'sha yerda halok bo'ladi. Biroq qolganlari deyarli talafotsiz avgustda Konstantinopolga yetib keladilar. Keyinroq bu yo'ldan Pyotr va Valter boshliq olomon o'tadi. Ular oldingilardan ibrat olib, Vengriyadan tartibni buzmay jimgina o'tib ketishadi. Biroq Bolgariya chegaralarida ularni dushmanona kutib oladilar. Ular chegara bo'ylab Vizantiya imperiyasiga kelishayotgan edi. Ko'p yo'qotishlarga qaramay, salibchilar soni 180 ming kishini tashkil qiladi. Aleksey Komnin Pyotrga elchi yuborib, tartibni saqlagan holda Konstantinopolga tezda kelishsa, barcha zarur narsalar bilan ta'minlanishini bildiradi. Haqiqatdan ham salibchilar belgilangan joylarda oziq-ovqatlar bilan ta'minlanadi. O'sha yer aholisi ularga yaxshi munosabatda ham bo'ladilar. Pyotr faqat Adrianopolda 2 kun to'xtab, 1096 yil 1 avgust kuni Konstantinopolga yetib keladi. Bu yerda unga Valterning qolgan qutgan guruhi ham birlashadi. Imperator ularga belgilangan joyda ritsarlarni kutishini, bu holatda turklarni yengib bo'lmasligini tushunadi. Ya'ni bu olomon bilan turklarni yengib bo'lmaydi deb ularga tushuncha berishadi. Imperator ularga belgilangan joyda o'sha ritsarlarni kutib olishini va turklarga bir varakayiga hujum qilishlarini tavsiya qiladi. Ammo Pyotr bilan suhbatlashgach, ular bir orzumand ekanligini tezda imperator payqaydi va unga sovg'alar berib, qo'shiniga shaharda zo'ravonlik qilmasliklarini buyurishini maslahat beradi. Salibchilar shahar ko'chalarida yurib, ajoyibotlardan ko'zlari o'ynab ketadi. Chunki Konstantinopol juda ham boy shahar edi. Ularning sotib oladigan pullari bo'lmagani uchun kuch ishlatib tortib olishga harakat qiladilar. Shuningdek, o't qo'yishlarni xavfsizlik xodimlari bilan janjallar uyushtirib turadilar. Salibchilar nazarida ular xristianlar dushmanlarga qarshi kurashdan kuch bilan ushlab qolingan edilar. Vizantiya imperatori salibchilardan tezroq qutulish uchun ularni Bosfor orqali Kichik Osiyoga o'tkazib qo'yadi. Salibchilar Nikeyadan shimoli sharqdagi Elenopolga o'rnashib oladilar. Bu yerda Saljuqiylarga qarashli bo'lgan salibchilar ehtiyot choralari ko'rishlari talab qilinardi. Lekin o'zboshimcha olomon Pyotrning buyrug'iga itoat qilmay, atrofdagi manzilgohlarni talashga o'tadilar. Bir guruh salibchilar Nikeya yaqinida Turk bo'linmalarini hatto mag'lub ham etadilar. Pyotr bular bilan biror natijaga erishishga ko'zi yetmay, ritsarlarni kutish uchun Konstantinopolga qaytib ketadi. Oradan ko'p o'tmay salibchilar halokatga uchradilar. Rene de Bray boshchilik katta guruh Saljuqiylar davlati poytaxti Nikeyaga yurish boshlab, yo'ldagi oz sonli Turk garnizonini yengib, Kserigardon qalasini bosib oladilar. Lekin Sulton Qilich Arslon qalani suv bilan ta'minlaydigan manbalardan mahrum qilgach, qalani salibchilar turklarga topshirishiga to'g'ri keladi. Keyin Sulton salibchilar lageriga josuslarni yuborib, Nikeya egallanganligi haqidagi ma'lumotni tarqatishni buyuradi. Yelenopoldagi salibchilar lagerida Nikeya turklardan tortib olingani haqidagi yolg'on xabar tarqaladi. O'ljalardan quruq qolmaslik uchun barcha Nikeyaga shoshiladi. Salibchilar hiylaga uchrab 21 oktyabr kuni turklar tomonidan Nikeya va Drakon manzilgohlari orasidagi tor vodiyga qo'yilgan qopqonga olib kelib tuzoqqa tushiriladi.
Tahminen 25. Oktyabr günü salipçiler Saljuk Türkler tamamından bütünlüğü tarmar edip kırıp taşlanadı. Ülken alamandan fakat 30 bin kişi kurtulup kalgan bolup, ular Bosfor orkali Grek kayıkları da Vizantya İmperiyası hududuna bir amelle kaçıp ötüşken muvaffak olurlar. Oldu mu?